Ana dostlarımız, akalarımız, kuzatuvchilarimiz. Mana 3-chi otimiz bu. 3-chi otni ham hozir tanishtirib o'tamiz sizlarga narx-navosi bilan. Rangini qarang buni. Top-toza, mashallah, mashallah ko'z tegmasin aka mana. Oldin aka, laba akajon. Arabay tozasi aka. Top-tozasi. Mana rangidan ham ma'lum. O'ta didli. Zardalari ham. Aka. Ishlari ham. O'ziga yarasha aka. Otni rangi ham toza aka. Mana polni ko'rsatib o'tamiz sizlarga. Allah qarsi. Chunki otga ishqozlar juda ko'p O'zbekistonimizda, butun viloyatimizda. Qashqadaryo, Surxondaryo, Samarqand, Buxoro, Xorazm, buyog'i Toshkent, Jizzax, Sirdaryo, Yavodiygacha. Kuzatuvchilar bo'lsa, ana shu otimizni sizlarga tavsiya qilamiz. Aka, bu haqida ma'lumot bering. Aka, bu ot yoshi 9 yashar. 9'dan o'tganman, tishini ko'rsatib keling. Şimdi faslarını göreyim, faslarını kör yaptım. Faslarda karaları var hali bana, tökmeyen karalarını. Bana. Ha, kör alışı verirdi. 9'dan 10'ya karab gitti yaptık. 9 yaşta 10'ya karab. Ha. Ulağı var mı? Bunun ulağı garantili. 100% garantili. Ha. Mesela, bazı bir atka garantiye verilmedi. Sebabı kuz geçe kanaka bakadı, kanaka olmaz. O yaş attı, aynı işte tez aynıydı. Bunu yaş kattı atakı. Xolisi g'o'zapiga qo'yib qo'ysin, xolisi somonga qo'yib qo'ysin. Shuni ertasiga olib chiqib, uloqqa chopib yuradi ekan. Shunaqa xarakter toza. Yosh bola kerakmasa, yosh bolalarni ham mindirib qo'yib, polvon qiladigan ot ekan. Oyoqlari ham tepalanaverib, tepalanaverib, akam oyoq ko'ryapsizmi? Ko'ryapman. O'zi boshqatdan junam chiqib ketib bo'lganda bundanchi. Mana. Вообще yuvosh aka, odamga ham, boshqasi ham, hammasi xarakter. Bu odamga o'xshab fikrlamaydi, xolos. Gapira olmaydi, xolos. Lekin aka, otga gap yo'q. Buni asosan bunun boyu pastligi chunki boyu 1.60 ga yaqinda bu ot. Mhm. Mana ko'kraklarini qarang. Ko'klaridan kichkina. Hozir mana shu ot ko'kda turibdi aka. Bu otni aka Surxondaryo, Qashqadaryo tomonlarga uloqqa solsa aka buzadida. Uncha-muncha odam nomini chiqaradi mana shu otchi. Mana ko'rinishlari ham juda chiroyli. Shunga kelyapti ot. Samarqand, Qashqadaryo, yog'i Surxondaryodan ko'rayotgan muxlislarimiz, akalarimiz, ukalarimiz bo'lsa, kichkinalik qiladi aka. Lekin Samarqandga orqaga dam. Yo'q, Samarqandda ham ba'zi joylarda Qashqadaryo suvida chopadigan joylarimiz bor. Pazdorg'omda chopadi. Ot berganman, shunaqa kichkina ot berganman. Arabxonaga berganman. Shomgul degan joy restoran bor ekan. O'sha Shomgulni oldiga tashlab kelganman. O'zbekistonda barcha hududlariga dastavkalari bor, akamiz o'zi yetkazib beradi. Agar olamiz deganlar bo'lsa. Narxlari aka, narxini buni ko'raylik. Aytaman narxini. Chunki otga ishqibozlar ko'pda. Olamiz deganlar ham. Xudo xolosa sotilib ketadi degan umiddamiz. Sizlar bo'p, yaxshi otimiz. Mana ko'ryapsiz zardasini. O'ta issiq hozir otlar juda terlab ketyapti. Shuning uchun uncha avaylab ko'rsatyapti. Kesalaringiz ko'rib ketasizlar savdolashib otxonaga. Mana kishini qoldi o'zi kun issiqligiga sabab. Mana hozir qop bilan tekshirib ko'rsatasiz sizga. Ko'ruvchilar bo'lsa. Takidan qo'rqadi. Takani bemalol olaman, ko'rsatdim. Bosadi mana. Bosib tepasiga aylanadi. Ko'ryapsizlar-a? Mana. Mana, javob buni. Aka, bu oltita aqli kirib olganda. Urgatilib bo'lgan mana. Ha, to'g'ri chopish kerak buni. Mana bosib turibdi takani. Mana. Bosyapti takani. Endi taka ko'rinishidagi misol qilib ko'rsatyapti sizlarga. Ha, igrushka. Igrushka. Igrushka deb. Ko'ryapsizlar? Malol tekshirib kelib olib ketishlari mumkin. Narxlari ham o'ta arzon kelishtirilgan. Qirg'izistondan kelgan Chest Qorabayev zoti. Zoti 10 yashar. Yoshi ham 10 yashar mana. Formizni qarang. Formizlari ham joyida. Abdulaziz aka,
Çünkü hazır misafirde turganlar olamiz deganlar şu narxini bilish uchun narxini kelishtirilgan. Deb aytsangiz. Narxi 2900 dollar ozgina kam bu. Ozgina kam bu. Ko'p emas lekin buni kam. 2900 dollarga narxlanyapti. 15 ming dollar yotli garantiya beradi. Dastlabchi 2900 dollar yotki hech kim garantiya bermaydi. Libo'rimni kuz duloqqa soladimmi? Qish duloqqa soladimmi aka? Shuni boraman. Aytdimmi, somonga qo'ydim, g'ozibga qo'ydim, shuni olib chiqaveradi. Ko'kda turib shunchalar aka. Ichi tozalab otdi. Zotlarga yem bermay qo'yganmiz, hozir pashdi. O tozalanishdi-da. Zoti toza. Toza qora bu. Zardalari ham o'ta tez. Orqamotiga ham ishlatsangiz bo'ladi, hop. Mana. Qulaldim o'z YouTube kanalidan oldik desangiz, akamiz o'zi biladi. Telefon raqamdan qo'yib beramiz, telefonlashib, bemalol kelib olib ketaverasizlar. Yoki o'zlaringizga uylaringizgacha yetkazib beradi dastlabki qilib. Taka nimsalda ko'rsatdi, mana takani ustida bemalol turadi. Ishlatib olishingiz mumkin. O'zi ham aytdi egasi. Garantiyasi bor. Qo'shsham aka qachon gaz berasiz? Mana. Ko'ryapsizlar? Aka, jilovam mana bitta qo'lni ko'rdingizmi? Ha, ko'rdim. Bitta qo'lni bemo takan o'sha. Og'zi qattiq emas, xato qochma. Mana bitta jilov. Bugungi videolarimiz mana shulardan iborat do'stlar. Sizlarni kutib qolamiz. Otga qiziquvchilar bo'lsa bemalol telefon qilingizlar, so'rangizlar. Abdulaziz akamiz kelishtirgan narxlarda qilib beradi. Uchalasini ham narxini aytib o'tdi sizlarga. Sizlar bob arzon, yaxshi otlarimiz. Qirg'izistondan keladi. Hali bundan keyin yana ham ko'p otlar olib keladi. Hamma otlarni sizlarga tavsiya qilib qolamiz. Bizdan uzoqlashmaysiz, Hilolimiz YouTube kanalidan. Abdulaziz aka sizga ham kattakon rahmat. Aka, bugunga shu xudo xolasa telefon qilishaveradi. Bu korzinka baho emas, tortishadigan bozor bahosi. Otni sekin so'rab olishaveradi o'ziga qarab. Xudo xolasa sotilib ketadi degan umiddamiz. Mayli, rahmat sizga ham kattakon. Do'stlar, sizlarni kutib qolamiz. Shu otlarimiz narxlari mana kelishtirilgan narxlarda.